Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, Toshkentdan Moskvaga, Moskvadan Toshkentga navbatdagi reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Avtobuslarimiz O'zbekiston nomerida, hech qanday Qozog'iston avtobusi emas. Mana ikkinchi avtobusimiz ham tayyorgarlik ko'rib turibdi, mana eshigi ochib turibdi. Xudo xolasa hozir bu ham ketadi. Mana shu ikkita avtobusimiz xudo xolasa bugun chiqib ketadi. O'rtoqlar, podpiska, like va kommentariyalaringizni ayamanglar, chunki kommentariya, like'larimiz orqali ko'proq kishilarga yetib boradi. Maqsad promotor yig'ish emas, maqsad odamlarga mana shu avtobuslarni yetkazib qo'yish. Ishonchli raqamimizga telefon qilib joy bron qilaverasizlar. Zvonoklaringizni, qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.